Davom etadi. O'zbekiston akkreditatsiya markazi davlat muassasasi tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur tashkil etildi. Unda mahalliy tadbirkor tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifatini tekshirish jarayonlari bilan tanishildi. Har qanday iste'molchi uchun mahsulot sifati, chidamliligi muhim ahamiyat kasb etadi. Shu ma'noda yurtimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sinov laboratoriyalarida tekshiruvdan o'tkaziladi. Tashkil etilgan press-turda ham ayni jarayonga guvoh bo'ldik. Press-turimiz O'zbek-Turk test markazi mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi qo'shma korxonaning sinov laboratoriyalarida o'tkazildi. Namunalarni ishlab chiqaruvchilar tomonidan laboratoriyalarga olib kelinishi, tekshiruv jarayonlari tartibi bilan yaqindan tanishdik. Charm va poyabzal mahsulotlarini xavfli to'g'risida umumiy reglamentda ko'rsatilgan sinov ishlarini amalga oshiramiz. Maqsadimiz reglamentda ko'rsatilgan xavfsizlik, ya'ni biologik, mexanik va kimyoviy xavfsizlik bo'yicha sinov ishlarini amalga oshirish, mahsulot ishlab chiqaruvchilarining sifat va xavfsizlik ko'rsatkichlarini ko'rsatib berish, ekspertor korxonalarga amaliy yordam berish bizani birinchi maqsadimiz. Sinov laboratoriya majmuamizda nafaqat poyabzal mahsulotlari, shuningdek to'qimachilik mahsulotlarini sinash maishiy elektr jihozlarini sinash ishlari ham amalga oshiriladi. Ushbu jarayon akkreditatsiya idorasi baholovchilari nazoratida amalga oshirildi. Mas'ullar press-tur davomida barcha jarayonlarning to'g'ri yoki noto'g'ri bajarilayotganligini baholab bordi. Bu xonamizda charm mahsulotlarini tarkibidagi oksixrom miqdori, ekstraksiyalangan moddalar miqdori va tarkibidagi formaldegid miqdori aniqlanadi. Birinchi navbatda charm mahsulotimizni maydalab olinadi, o'zi maxsus standart berilgan. So'ngra ekstraksiyalanadi, suv hammomida ekstraksiya jarayonidan o'tadi va unga turli kimyoviy moddalar ta'sirida uni tarkibidagi formaldegid miqdori aniqlanadi. Formaldegid miqdorini aniqlashda bizda Yaponiyaning Shimadzu firmasidan UV1900I spektrofotometrdan foydalaniladi. Ma'lumot o'rnida birgina mahsulot 10 dan ortiq sinovdan o'tkaziladi. Mazkur natijaga ko'ra mahsulotni savdo bozoriga chiqishiga ruxsat etiladi yoki kamchiliklar bartaraf qilinishi bo'yicha tavsiya beriladi. Tadbirkorga ruxsatnoma taqdim etilgandagina mahsulotini bozorlarda sotish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ayni korxonadagi erkaklar poyabzali ham sinov jarayonlaridan muvaffaqiyatli o'tdi. Mutaxassislar tomonidan yaxshi baholanib, mahsulot uchun ruxsatnoma taqdim etildi.